quvvatli mijozda Xitoy davlatidan ventilator axlat jinalarimiz kelgan. Buruq qirg'ili terilish jarayoni bu. Korobkada shunaqa holatda yetib keladi. Ishonchli ventilator olaman deganlar uchun aloqa qilish ko'rasida optim narxlarda qilib beramiz. Buni har xil razmerlari bor. 60lik, 80lik, 120, 140, 220 ga, 380 ga ham ishlaydiganlari bor. Xohlasanglar terilgan variantda, xohlasanglar korobka holatda ham sotib oladi. Aloqa qilish ko'rasida.